barchangizga ma'lum muhtaram prezidentimiz tomonidan bugungi kunda xalqimizni tashvishga solayotgan sog'liqni saqlash, ta'lim, tadbirkorlik, qurilish va qishloq xo'jaligi sohalariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada amalga oshirilayotgan ishlarimiz bilan birga oldimizda hal etishimiz lozim bo'lgan qator masalalar mavjud. Xususan reproduktiv salomatlikni ta'minlashdagi nuqsonlar oqibatida respublikamizda go'daklar o'limi ortgan bo'lsa, yuqumli kasalliklar 1155 taga ko'paygan. Go'daklar o'limida holati ham ortganligi ham bu jiddiy 234 tadan 315 taga ortgan. Umuman go'daklar o'limi to'g'risida bu son bilan gapirish o'zi qiyin masala, lekin baribir aytishga majburmiz. Tibbiyot muassasalaridagi 8417 ta tibbiy jihozlarning 1669 tasi, ya'ni 20% 15 yildan oldin ishlab chiqarilgan va ma'nan eskirgan. 305 tasi ta'mir talab, 534 tasi esa mutlaqo yaroqsiz ahvolda. Hududlarda 459 ta bo'sh ish o'rinlari bo'lishiga qaramasdan 2829 nafar xodim yarim stavkada, 547 nafari 0.25 stavka bilan ishlab kelmoqda. Vaholanki 459 ta bo'sh ish o'rnimiz bor. Bunday stavkada ishlab kelayotgan xodimlarning olayotgan maoshi 300 mingdan 500 ming so'mgacha bo'lib, bunday holat tibbiyot xizmatining susayishiga va tamagirlik holatlarining ko'payishiga sharoit yaratmoqda. Vakant ish o'rinlari esa savdoga qo'yilmoqda. Misol uchun Amudaryo tumani tibbiyot birlashmasi hamshirasi Bobojonova fuqaro Qo'chqarovani ishonchiga kirib, tanishlari orqali uni tibbiyot birlashmasiga hamshira lavozimiga ishga joylashtirib berish evaziga 1400 AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtda ushlangan va unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, jazo muqarrarligi ta'minlangan. Bu bitta misol emas. Mana yuqorida aytilayotgandek, 459 ta bo'sh ish o'rni nima uchun aytaylik o'sha yarim stavkada 25 stavkada o'tirgan odamlarga tarqatilmayapti degan juda katta savol tug'iladi. Birlamchi tibbiyot masalalari xodimlari mas'uliyatsizligi bo'yicha shu yilning o'zida 1512 nafar homilador ayollarga o'z vaqtida tegishli muolajalar ko'rsatilmagan. Achinarlisi ularning bunday beparvoligi bolaning normal rivojlanishiga jiddiy ta'sir ko'rsatish bilan birga ularning nobud bo'lishiga ham sababchi bo'lmoqda. Masalan, Amudaryo tuman tibbiyot birlashmasi o'tgan yili 24 ta go'daklar o'limi bilan bog'liq holatlarni hisobotdan yashirgan. Yana 24 ta holatda nima sababdan go'dak vafot etgan, kimni aybi bilan, bunga yechimni qanaqa topamiz degan savolga aytaylik javob topilmasdan qolgan. Hozirda bu holat bo'yicha tergov harakatlari olib borilmoqda. Eng yomoni, sohaga mas'ul rahbarlar, patronaj, malakali tibbiyot, kadrlar siyosati va boshqa sohadagi tizimli muammolarni hal etish o'rniga soxta hisobotlar bilan kelish bilan ovora. Ichki nazorat tizimi esa talabga umuman javob bermaydi. 22453 ta shtat birligiga ega bo'lgan Sog'liqni saqlash vazirligida ichki korrupsiyaga qarshi kurash uchun faqat bir nafar mas'ul xodim ajratilgan. Yuqoridagilarni inobatga olgan holda Respublika Sog'liqni saqlash vazirligi ichki compliance nazorat tizimini kuchaytirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlarni belgilashi, imkoni boricha deputatlar ishtirokida idoralararo ishchi guruhi tuzib, joylardagi tizimli muammolar hamda korrupsion omillarni o'rganib chiqishi, onalar va bolalar salomatligiga mas'ul tuzilmalar o'rtasida homilador ayollarni kompleks kuzatuv bo'yicha yagona elektron tizim yaratish choralarini ko'rishi va amalga oshirilgan ishlar bo'yicha vazirlik hisobotini yil yakuni bilan Jo'qorg'i Kengash sessiya muhokamasiga kiritish maqsadiga muvofiq deb hisoblayman.